assalomu alaykum shohzoda bahodirovna lor vrachntroman ko'pchilik menga savol beradi balki ichimim shartmi ha albatta chunki bizni ekologik sharoitimiz kundan kunga og'ir sharoitga bormoqda suvlarimiz tarkibidagi og'ir metall tuzlari yoki oddiy baклажkada ichayotgan plastikdan ichayotgan suvlaringiz organizmga yig'ilib bizga har xil surunkali yallig'lanish jarayonlarini hatto o'sma kasalliklarni chaqirmoqda stress omili har kuni asabiylik sabab bizda kaliy magniy natriy yugurib ketadi buni albatta har kuni joyiga qo'yish kerak yeayotgan taomlarimiz konsrigen moddalarga to'la fast foodlar ichimliklar gazli ichimliklar nafaqat o't o'simliklar ko'katlarimizni tarkibida ham konsirragen moddalar dorilar bor ular har kuni bizni organizmga vitamin minerallar yuboradi shuning uchun har kuni biz sog'lig'imiz bilan shug'ullanishimiz shart bo'ladi shundagina biz surunkali kasalliklarga uchramaymiz